Oramızda 60-70 ke çıkan insanlar var hali. Aliyam Xudo bi xabarlar var. Aliyam hadam masjidga yetmagan, peshona sajdaga yetmaganlar var. Oilasini qarasaz g'urbat. Bir ihsonga kelib qolsa shu inson kelib qoldi deb odamlar xursand ham bo'lmaydi. Kelmasa xafa ham bo'lmaydi. Alloh taboraka va taolo shunga qarayapti-da. Qo'lingga qaragin, nimang bor deyapti. 70 yoshar inson 70 yillik hayotidan 7 soat gapirib beradigan narsasi. Mana shuni qildim, mana buni qildim, mana buni qildim degan. Namoz o'qiganimizga 4 yil 5 yil bo'ldimi? Masjidga qatnaganimizga 4 yil 5 yil bo'ldimi? Domlalarni kovlashdan hayotimiz. Ana u, mana bu, ana u qilib qo'yibdi, mana bu qilib qo'yibdi. Bugun Allohni tanimayotgan, bugun Allohni ibodatini qilmayotgan, namoz o'qimayotgan, sajda qilmayotgan, Alloh ko'rsatgan yo'llardan yurmayotgan, Ramazon ro'zasini tutmagan, zakoti bo'lib turib bermagan insonlarning hammasi bu Alloh bilan o'rtada kibr. Xudo taolo shularga: "Seni nima majbur qildi menga kibrlanishlikka?" deyapti. Nima deb javob qilamiz?